bir yuz yettinchi qism ojiz odamlarga mehribonlik qilish ey farzand olloh kuch quvvat va tan sog'lik ato etgan yoki mol dunyo va shon shuhrat bergan kishilar mana shu ne'matlar evaziga shukr bajo qilishlari uchun ojiz va zaif kishilarga yordam berishlari lozim shuni unutma birinchisi agar ota onang yoshlari ulg'ayib senga muhtoj bo'lib qolsalar ularga mehribonlik ko'rsat va ehtiyojlarini qondiradigan darajada ularga pul berib tur chunki ular ham sening baxtli bo'lishing uchun o'zlarini ko'p hayot lazzatlaridan mahrum etganlar ikkinchisi agar odamlar ko'p chiqqan avtobusda bo'lsang va biror keksa kasal zaif kimsa yoki ayol o'tirishga joy topa olmasa darhol o'rningdan turib ularga joy ber 3 uchinchisi agar sening xizmatkoring bo'lsa unga toqatidan ortiq ish yuklama haqoratlab va xorlab unga ozor berma uni yetarli ovqat yeyishidan mahrum etma va uni urib azoblama 4 to'rtinchisi agar uyda uy hayvonlari bo'lsa ularni qiynama yetarli taom va suvini ber ziyovuddin rahimning bola odobi bilan aziz kitobidan